Qaranglar. Bu to'xta. Assalomu alaykum, qadrli obunachilarimiz. Mana bizada 33 ga 110 va 33 ga 190 hamda 47 ga 35 rekalarimizni klientlarimizga qilib berdik. Bizni Instagram sahifamizdan kuzatib, onlayn заказ berdilar. Hozircha mana narxlarimiz 33 ga 110 ni narxini 82 ming so'm hamda 33 ga 190 ni narxini 135 ming bomba aksiyada qilib berdik va 47 ga 35 rekamizni 6200, 6300 sotib turuvdik. Klientimiz shu aka sizni kuzatib kelib, mana shu nimamizni kuzatganlariga mana narxlarni 5800 so'mdan qilib berdik. Endi tunuka mahsulotlarini ham qilib berganmiz. Hozir ish jarayonida tunuka mahsulotlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Hali aytib o'tganimdek, mana tunuka mahsulotlarini klientimizga qilib berdik. Taxta cho'plarni hozir yuklab chiqdik. Ish jarayonini sizlarga aytib o'tadigan bo'lsam, bu tunukamiz to'rtlik, Toshkent metallurgiya zavodiniki. Narxlarni klientimizga juda mana Navoiyda yo'q narx deb katta gapirmaymiz, lekin chiroyli narxda qilib berdik. Narxlarni 55, 54 sotib turuvdik. Nasib bo'lsa, bugun 47 ming so'mdan qilib berdik.